Azizlarim, hammaga xayrli kunlar. Био добавка lar haqida ma'lumot beringlar degandinglar, shu uchun hozir endichi bo'lib sizlarga ma'lumot bermoqchi edim. Qora sedana yog'i ham Секреты Востока da bor, Alqisti Alhindi yog'i bor. Bu гормональный нарушения dan tortib qon aylanishi, hammasiga yaqindan yordam beradi. Odamlar 20 talab olishyapti buni foydasini sezib qolib, haqiqatdan zo'r narsa. Keyingisi vitamin D. Manimcha, hammaga bu ham have must, hozirgi kunda vitamin D judayam kerak. Buni ichyapman, chunki bo'g'imimda og'riqlar paydo bo'lgan edi va qon tarkibidagi kalsiyga ham Kalsium Plyus K2 judayam zo'r ta'sir qilar ekan. Bemalol sizlar internetdan Faberlik deb mana shu narsani ko'rsanglar, ma'lumotlar olsanglar bo'ladi. Va Artroforte, ishonasizlarmi, bir haftani ichida mana shu kompleks ichuvdim, bo'g'im og'rig'imdan asar qolmadi. Tavsiya qilaveringlar kattalarga ham bemalol. Azizlarim, hammaga xayrli kunlar. Био добавка lar haqida ma'lumot beringlar degandinglar, shu uchun hozir endichi bo'lib sizlarga ma'lumot bermoqchi edim. Qora sedana yog'i ham Секреты Востока da bor, Alqisti Alhindi yog'i bor. Bu гормональный нарушения dan tortib qon aylanishi, hammasiga yaqindan yordam beradi. Odamlar 20 talab olishyapti buni foydasini sezib qolib, haqiqatdan zo'r narsa. Keyingisi vitamin D. Manimcha, hammaga bu ham have must, hozirgi kunda vitamin D judayam kerak. Buni ichyapman, chunki bo'g'imimda og'riqlar paydo bo'lgan edi va qon tarkibidagi kalsiyga ham Kalsium Plyus K2 judayam zo'r ta'sir qilar ekan. Bemalol sizlar internetdan Faberlik deb mana shu narsani ko'rsanglar, ma'lumotlar olsanglar bo'ladi. Va Artroforte, ishonasizlarmi, bir haftani ichida mana shu kompleks ichuvdim, bo'g'im og'rig'imdan asar qolmadi. Tavsiya qilaveringlar kattalarga ham bemalol.